Hammaga salom, oppoq. Sizlar bilan yana men. Bugun biza qilishimiz kerak bo'lgan ishlar juda ko'p. Ulardan bittasi bo'lsa, mana bu qishloqni qaroqchilardan qutqarishimiz kerak. Qanaqa qilib qutqarasan desanglar, tomosha qilib turinglar. Bu uchun yarim daqiqa ham ketmaydi bularni nakon qilib tashlash uchun. Chunki okanglar borku, supermen, ko'ryapsizlarmi? Uchaveraman men. O, asabga tegma boya. Xo'p, ma, buni joni ko'p ekan. Xo'p, mazini qochiraman любойini. Ke. Kel, давай, urishsanmi? O, ikkita. Mana bu kamonchilar borku, asabga yomon tegyapti borku. Bor, nariroqda o'yna. Ye. Xo'p. Hammangni mazingni qochiraman baribir. Akangdan kuchlisi yo'q. Ma oningni. Ma. Yana birovga kerakmi? Ma oningni nimaga? Ay, o, bular ko'p. O'zlaridan ketishyapti. Bularga yana bir narsani ko'rsatib qo'yay. Ma. Bum. Fuy, блин. Ko'rdinglarmi? Xo'p, yana bironta o'ynashadigan bormi? U qisib tur, sen bilan o'ynashmayman. Men hozir mana bu tishlilarni mazasini qochirishim kerak birinchi navbatda. Xo'p, asabga tegma, bola. Yana bormi? Uh, tiqilyapti. Xo'p. Ma onangni. Ma. O, mana bu o'yinchoqlarni ham siqon qilib tiqiveradi. Xo'p, ma. Ma ketdi bitta. Xo'p, sanab turinglar. Bitta, ikki, voy, onangni. Hozir sizlar o'zinglardan ketibsizlar, juda indamaganimga. Ma onangni. Ma onangni yemagir. Ma onangni yemgir. Tamom. Всё, boyagi Taysonda gapi bor-ku, ur onangni emirdi. Ma. Xo'p, yana bironta shunaqa шустрый lar bormi? Aytgancha men yana bir narsa qila olaman. Ha, buni ko'ryapsizlarmi? Qo'limga ushlab oldim ko'tarib. Xohlagan joyimga boradi. Xohlasam tepaga, xohlasam yerni tagiga tiqib yuboraman. Tushunyapsanmi? Bu aytadi, yerga kirsang oyoq qil, onangni o'lib qoldi. Voy, sen bor-ku, boya mana buni hozir ko'rsataman nima qilishni. Voy, hit qilib yubordik-ku, boru. Hozir отдельный joyga o'taylik-da. Tiqilmay turinglar, ey. Yarim soatlik ishim bor. Shuni tugataman, kelaman. Xo'p, sen bilan отдельный suhbatlashib olishimiz kerak, chunki o'zingdan ketyapsan, o, братишка, o'zingdan ketma, xo'pmi? O, mana bu farishtalar ham hit qilib yuboradi hozir. Asabga tegma onangni. Ma. Kamonchilarni qaranglar, hozir bir urishda chidamaydi, yana xuyt qiladi bular, o'zidan ketadi. Va onangni emgur, asabga tegma deyapman. Asabga tegma. Tushundingmi? Bular o'zidan ketdi to'g'risi. Ha, kichkinalar bor-u, o'zidan ketyapti-da, chunki tanimayapti-da meni, asabga tegma ikkalang. Xo'p. Yana nima qoldi? Qayerda qoldi? Qani, mana bumi? Mazangni qochiraman. Akang bilan o'ynashma qaytib. Hop, bu yana o'yinchog'ini spawn qildi. Xo'p, ma uningni. Bitta narsa ko'rsataymi? Uchaveraman osmonga. Akalar osmonga uchib ketadi. Bum. Ko'rdinglarmi? Xohlasam uchaman, xohlasam sakrayman. Xo'p, salto tashlash kerak. Voy! Sekin. Sekin, sekin. Ma. Ma. Tamom, всё. Borku, asabga tegding borku, ikkalangni hit qilib yubording. Asabga tegma. Baxtga, qayoqqa qochyapsan? Братишка, ma onangni, ma yana bitta. Ye, o'zingdan ketyapsanmi? Qoch, e. Xo'p, menimcha boshqa qolmadi. Mana bu uchala afsungar va mana bunaqa o'yinchog'idan boshqa o'ynashmagan. Yiqildim, ushla. Xo'p, qayerda qoldi? Qayerga ketdi? Qidirib topaman-da, hammasini voy бля. So'kinib yubordim, uzr. Yana bormi degan savol bor. Qayerga ketdi? Bilaman, bular juda ko'p qirilyapti onangni. Voy, bitta-bitta kelinglar. Voy, onangni. Ma, bitta ketdi. Короче, qochish kerak. Hava, bular juda ko'p. Mana bu пидорас lar. Men ketdim, короче. Xo'p. Bah, xayr, sog' bo'linglar. Hop, mana shu yerda turaylik. Bilasizlar, bular o'zidan ketyapti. Уже kuchimni ko'rsatib qo'yish vaqti keldi. Qaranglar, hozir yo'q qilib yuboraman, yerni tagiga tiqib yuboraman. Yerni tagiga tiqib yuboraman bularni-ku, tug'ilganiga pushaymon qilib qo'yaman. Ishonmaysizlarmi hozir? 1 2 bom, akanglar qaytdi. Huyut qilinglar. Xo'p, o mana bu сразу bum. Akanglar легенда. Asabga tegmagan, братиш, yo'q qilib yuboraman. Ko'rdinglarmi? Yo'q qilib yuboraman. Voy, onangni, mana bu yerda мозг ini. Xo'p, yana qayerda edi? Mana ular, topdim. Nima? Fu, bular ko'ryapsizlarmi? Ma seni. Ma.